Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Esselamu aleyküm muhterem cemaatul muslimin. Allah Teala'ya bi'adet hamd sanalarımız ve Cenab-ı Hak Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve selam ve durudu tahiyyatlarımız olsun. Allah Teala'nın ayetlerini okup siz azizler bilen bir gelikde ana şunday baxtga müyesser ve muvaffaq bo'lib turibmiz. Allah Teala'ya mana buning uchun ham ko'p ko'p hamd aytishligimiz kerak. Mana shuning uchun shukr qilishligimiz kerak. Mana bu ham bitta ne'mat. Mana shu ne'matdan endi unumli foydalanaylik. Siz azizlar bilan birgalikda Qur'oni Karimni xatm qilishlik imkoniyati paydo bo'lib turibdimi? Bunga hech ham beparvo bo'lmaylik. Hammalarimizni bahonalarimiz o'zimizga yetarlik. Hozirgi kunda mana 1 soat, 1 soat 5 minut, 1 soat 10 minut holatda mana bir porayu 3 betdan kundalik vazifa qilib o'qib boryapmiz. Inshaalloh 27 kunda xatm qilib ana undan keyin xatm Qur'ondan keyin duolarni qilamiz. Xatm Qur'ondan keyingi duolar ijobat. Alloh taolo o'qiguvchiga bitta harfiga 10 ta ajr hasanat mukofot beradigan bo'lsa tinglovchiga agar Alloh taolo oyatda buyurgandek astaezi billah va iza quri'al qur'anu fastami'u lahu va ansitu la'allakum turhamun. Bas agar sizlarga Qur'on qiroat qilinadigan bo'lsa, Qur'on tilovat qilinadigan bo'lsa huzurlaringda bas jim turinglar. Shoyatki shunda sizlar rahim qilinsalaring deb Alloh taoloni o'zi oyatda aytib qo'ydi. Demak, siz u bizdan ham jim turib, quloq solib, tafakkur qilib, tadabbur qilib, Qur'oni Karimni tinglab, o'zimiz kitobni uyda ochib olib, o'tkizib boradigan bo'lsak, uyimizda ham xatm qilishlik imkoni foyda bo'lib qoladi. Mana bu ne'matdan unumli foydalanganlardan bo'lamiz. Mana ana o'shanda o'quvchiga 10 ta ajr hasana mukofot beriladigan bo'lsa, mana shunday holatda eshitgan, tinglagan odamga undan ham ko'ra ajr, undan ham ko'ra ko'proq ajr mukofot hasanaga ega bo'ladi. Hammalarimiz mana bu hozirgi kunda texnika asri, texnika zamoni, ko'pchiligimiz telefonga, ba'zi birlarimiz planshetga, ba'zi birlarimiz kompyuterlarga berilib qolganmiz, mahliyo bo'lib qolganmiz. Ana o'shandagi har xil ko'radigan narsalarni yoki boshqa bir narsalarni yoki o'yinlarga mahliyo bo'lib, ana o'shalarga har qanaqa vaqtimiz bo'lsa sarflab yoramiz. Har qancha vaqtimiz unaqa bekorchi narsalarga sarflab yoramiz u, lekin asosiy bu dunyoimiz uchun ham, oxiratimiz uchun ham zarur bo'lgan mana bu Qur'oni Karimni xatm qilishlik imkoniyati bo'lib turganda bunga ko'pchiligimiz beparvo bo'lyapmiz muhtaram azizlar. Hammalarimizni ham Alloh taolo o'zi Qur'onga oshno qilsin. Qalblarimizni Qur'on nuri bilan, ilm ma'rifat nuri bilan munavvar qilsin. Bu Qur'onni Karim mana bundan oldingi suhbatlarimizda aytib o'tdikki, Qur'oni Karim Ramazon oyida nozil bo'ldi, Ramazon oyi oylarda sultoni bo'ldi dedik. Qur'oni Karim Qadr kechasida nozil bo'ldi. Qadr kechasi kechalarning eng afzali bo'ldi, ming oydan ham ko'ra yaxshiroq kecha bo'ldi dedik. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlarning sayyidi bo'ldi deb aytdik. Qur'oni Karim siz va biz ummatlarga nozil bo'ldi, barcha ummatlardan afzal ummat bo'ldik. Endi yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis muboraklarida aytdilarki: "Khayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu." Sizlarda yaxshilaringiz Qur'oni Karimni o'rgatib, o'rgatganlaringizdir deb aytib qo'ydi. Inshaalloh siz va bizlar mana Qur'oni Karimni hozir tinglab o'rganishlik imkoniyati siz va bizlarda paydo bo'lyapti. Demak, mana bu hadisdan siz va bizlar bilyapmizki, insonlarda yaxshisi bo'lishligimiz uchun nima qilishligimiz kerak ekan? Qur'oni Karimni o'rganishligimiz kerak ekan va o'rgatishligimiz kerak ekan. Qur'oni Karimni o'rganishlikka ko'pchiligimiz beparvomiz. Mana hozirgi kunda mana bu
Muslim uz sayti orqalik muallim sonini o'rgatib boryapti. Harflarni o'rgatib, mana endi hozirgi kunda qoidalarni o'rgatib boryapti. Mana bu undan o'rganib, bundan foydalanib arab tilini, Qur'oni Karimni o'qishlikni o'rganib olishlik imkoniyati bo'lib turibdi, lekin ko'pchiligimiz beparvomiz. Ko'pchiligimiz buni o'rniga bekorchi narsalarga vaqtimizni sarflab yuboryapmiz, muhtaram azizlar. Hozirgi kunda mana bu xatmi Qur'onni kunda bir soatdan o'qib boryap turgan bo'lsak, bunga ko'pchiligimizni ishlab, tinglab o'tirishlikka toqatimiz yetmaydi. Lekin bekorchi narsalar bo'lsa, kinomidi yoki mana bu odamlarni har xil uyatsiz gaplarni gapirib, kuldirib turganlarni ishlab o'tirishlik bo'lsa, unga har qancha vaqtimizni, 1 soatmi, 2 soatmi, 3 soatmi, qancha bo'lsa ham o'shani ishlab tinglab o'tirishlikka toqatimiz yetaveradi. Ana unga bekorchi narsaga vaqtimizni sarflab boraveramiz. Lekin mana bu dunyoimiz uchun ham, oxiratimiz uchun ham kerak bo'lgan, foydali bo'lgan ajr, savob, mukofot oladigan holatda siz u bizlarga toqatimiz yetmaydi. Ana unda narigi holatda gunohga, ma'siyatga undaydigan narsalarda vaqtimizni behuda sarflaganligimiz uchun ham javobgar bo'ladigan holatda unga har qancha vaqtimizni sarflayveramiz, har qancha toqatimiz unga yetaveradi. Muhtaram azizlar, bu hozirgi oy, bu Ramazon oyi, Qur'on oyi. Mana bu hozirgi mana bu xatmi Qur'on bo'lib turgan holatni ne'mat deb aytib o'tdik. Mana bu ulug' katta ne'mat. Mana shu bo'lmaganda nima qilardik? Mana hozir shu Farg'ona viloyati, viloyatimiz bo'yicha 5 ta masjidni imom xatiblariga ruxsat bergan xolos. Ana shundan endi siz va bizlar unumli foydalanmaydigan bo'lsak, buni qadriga yetmaydigan bo'lsak, Alloh taolo mana bu ne'matini ham ko'tarib qo'yadigan bo'lsa, ana undan keyin biz o'zimizni, boshimizni qayerga urishligimizni bilmasdan nima qilodi ekan, nima gunoh qilodi ekan, nimaga u bo'ldi ekan, nimaga bu bo'ldi ekan deb turib, har xil savollarni, har xil bema'ni gaplarni gapirib yuradigan bo'lib qolamiz, muhtaram azizlar. Shuning uchun bu ne'matlarni qadriga yetaylik. Inshaalloh ne'matni qadriga yetadigan bo'lsak, Alloh taolo o'zi oyatiga, o'zi va'dasiga xilof qilmaydigan zot mana buni yana ham ziyoda qilib beradi. Alloh taolo hammalarimizni ham o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Aqulu qawli hadza va astag'firulloha li va lakum va assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.